Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Suhbat rukunidagi ko'rsatuvlarimiz davom ettiramiz. Kuni kecha bir xabar chiqdi ommaviy axborot vositalarida. Ozarbayjon delegatsiyasi Yevropa Kengashi Parlament Assambleyasi yig'ilishini tark etdi degan xabar chiqdi va bunda aytiladiki, sabab sifatida Baku, ya'ni Ozarbayjon Yevropaning bu ikki xil standartlari bilan kelishmaydi. Degan ma'noda. Ya'ni Yevropaning bunday ikki xil standart, ikki xil yondashuvi, qo'pol aytsak, qandaydir bir ikkiyuzlamachilik Ozarbayjon delegatsiyasi bunga rozi emas degan ma'noda. Mana shu haqda biz Turkiyadan doimiy ekspertimiz, siyosatshunos iqtisodchi Fazliddin Madiyev bilan suhbat qilishni reja qilganmiz. Shokirjon, Fazliddin aka efirga olib chiqamiz. Assalomu alaykum Fazliddin aka. Assalomu alaykum, hurmatli hurmay. Vaalaykum assalom, rahmat Fazliddin aka. Demak, siz bilan ko'rsatuvlar mana kelishib oldik. Xudo xolisa endi davom ettiramiz qiziq-qiziq mavzularda. Siz biroz o'sha deylik, Turkiyadagi ma'lum bir ishlar bilan bandligingiz tufayli to'xtab qoldi. Undan oldingi munosabat ham muxlislar tomonidan juda yaxshi kutib olindi. Demak, bildik, ushbu demak, sharhlar, sharhlashlar odamlar tomonidan sog'ilgan. Fazliddin aka, demak, kecha bir xabar chiqdi ommaviy axborot vositalarida. Biz endi ko'pincha PASE deb o'rganib qolingan bu o'sha Yevropa Kengashining parlament assambleyasi. Shunday. O'zi umuman juda qiziq holat, o'zi Yevropeyskiy Sovet bor va Sovet Yevropa bor. Bu o'zi ikki xil narsa, ammo o'zbek tilida ikkalovi bir xil tarjima qilinar ekan-da, qarang, Sovet Yevropa ham Yevropa Kengashi, Yevropeyskiy Sovet ham Yevropa Kengashi. Mayli. Mana shu Yevropa Kengashi parlament assambleyasini Ozarbayjon delegatsiyasi tark etdi, yig'ilishini tark etdi. Mana shu haqda, ya'ni bu yerda nega bugun, ya'ni nega hozir u tark etdi? Bu Armaniston bilan bog'liqmi? Nima bilan bog'liq, ya'ni Ozarbayjonning bunday harakatlari? Vaqt hozir ki bilasizmi, bu borada keyingi paytda biz o'sha akademik o'zimiz domlalarimiz bilan yoki o'sha dunyoning ma'lum nuqtalaridan kelgan mutaxassislar bilan bu borada fikr qizg'in ketyapti hozir. Ayniqsa bu juda ko'p siyosiy tahlillarga, analizlarga e'tibor beradigan davlatlarda Turkiya ham bilasiz bilan shulardan bittasi. Va bu borada keyingi paytlarda o'sha shu tahlillarni, mana shu ideologiyalarni boshida turgan yoki o'shalarni eng yaxshi tahlil qiladigan domlalarni yoki o'sha professor yoki mutaxassislarning fikricha dunyoda keyingi paytlarda bu allaqachon aytilgan, lekin akademik maydonda bo'linish boshlandi. Ya'ni bo'lish qaysi tarafdan boshlandi? Yevropaning o'zida turgan yoki Amerikaning o'zida turgan o'sha mutaxassislar kapitalizmning so'nggi nuqtadagi kelayotganligi, kapitalizm ortiq odamlarga ish bera olmayotganligi, ya'ni qisqa qilib ibora qilib aytayotganda kapitalizm bo'g'ilayotganligi va o'layotganligi haqida juda ko'p bong'irishmoqda. Bu esa lekin xuddi mana bu biz uchun juda ham yaxshi tajriba bo'ldi. Sovet davlatining birdan qulashi, ya'ni hech kim kutilmagan tarzda qulashi. Bu kapitalizmning qulashini ham xuddi shu shaklda shu sohaning mutaxassislari oldindan mujdasini berishyapti. Ya'ni ilmiy maqolalarda, ilmiy kitoblarda bu haqida ancha keyingi paytlarda ko'proq ma'lumotlarga duch kelyapmiz va tahlillarga albatta sabab bo'lyapti. Ya'ni kapitalizmning o'limi yaqinmi degan. Albatta bilasiz, bunday fikrlarning tug'ilishi bekorga bo'lmaydi. Sovet davlatining ham tug'ilishi yoki o'sha imperiyasining qulashi haqida ham juda ko'p fikrlar bo'lgan, lekin qachon bo'lishi noaniq bo'lgan va kapitalizm borasida ham xuddi shunday. Keyingi paytlarda bir ideologik charchoq bor dunyoda. Va shu tarafdan ba'zi davlatlar uchun bu aynan imkon nuqtasi deb yoki sinish o'sha davlatlarning ideologik sinish joylari imkon nuqtasi deb qaralayotgan bo'lsa, ba'zi davlatlarda esa masalan Yevropaga va standartga o'rgangan davlatlarda asosan g'arbda bu borada jon chekishish, ya'ni biz o'zimizni qanday ifoda qilamiz bundan keyin dunyoda, ya'ni qanday yangi ideologiya berishimiz mumkin yoki parchalanishga mahkummizmi degan tushunchalar mavjud. Buni juda ko'p qarashlar mavjud. Olimlar o'rtasida juda ko'p tortishuvlar mavjud. Asosiy bu kirish biroz ifoda qilib aytganimizda, lekin asosiy nuqtaga Ozarbayjonning bunday faoliyatga to'g'ridan-to'g'ri yondashadigan bo'lsak, albatta Ozarbayjon bu paytgacha Yevropa o'sha kengashining, maslahat kengashining deylik yoki qo'polroq qilib aytganda juda ko'p
ikki xil qarash standartiga mubtalo bo'lgan davlatlarning eng bittasidan bitta, eng yuqorida turadigan davlatlardan bittasi. Ya'ni Ozarbayjon butun dunyo tan olingan, o'sha Armaniston hududidagi shu Qorabog' hududining butun dunyo tan olingan paytda ham ma'lum o'sha Yevroparlamentda yoki Yevropadagi yoki Amerikadagi ma'lum guruhlar tarafidan yoki ma'lum kengashlar tarafidan bu ishning hal qilinishi kerak bo'lgan nuqtada ham orqaga qaytganligi Ozarbayjon uchun nihoyatda qattiq zarbalar bergan vaqtida va 30 yillik vaqtini oldi. Tarixiy rivojlanish 30 yillik vaqtini oldi. Endi keyingi paytda Ozarbayjonning bunday o'ziga ishonchi paydo bo'lgani yoki o'z yo'limizni o'zimiz belgilay olamiz degan ishonchning paydo bo'lishi albatta bu Turkiya bilan bog'liq va orqasida turgan Turkiy davlatlarning birlashayotganligidan bog'liq. Bu kuchni shu tarafdan olyapti degani, ya'ni tayanch nuqtasini xuddi shu nuqtadan olyapti. Albatta bu biz uchun jozibalimi? Albatta jozibali. Lekin bu borada ham nihoyatda ko'p savollar bor. Bizni Turkiy davlatlarning o'rtasida kelishilishi kerak bo'lgan savollar bor. Yonimizdagi ikkita juda katta davlatlar bilan o'rtadagi muammolarni hal qilish kerak bo'lgan juda ham katta savollar bor. Lekin bularga qadam qadam ketayotganligi keyingi paytda juda ham ko'p ko'rilyapti. Turkiy davlatlarining tashkilotining keyingi paytda siyosiy maydonda juda ko'p tilga olinayotgani ham buning bir xabari deb qarashimiz mumkin. Uchinchi navbatdan bu qaraganimizda Ozarbayjon G'arb va Sharqning eng asosiy darvozasi, hatto bu Brzezinski ham bu borada gapirgan, boshqa olimlar ham, ya'ni o'sha dunyo taraqqiyoti yoki dunyo rivojlanishini borasida G'arb va Sharq o'rtasidagi munosabatlarni yoritadigan barcha olimlar bu borada har doim yakdil fikrda. Ya'ni Eron va Ozarbayjon nihoyatda muhim nuqta. Bu savolga eng qisqa xulosa qiladigan bo'lsak, Ozarbayjon nima uchun bunday yo'l tutyapti? Ozarbayjon o'zini himoyaga olish uchun bunday harakatni kengashgan holda albatta bayonot bergan bo'lishi mumkin shunday. Chunki Ozarbayjon bilasiz, nihoyatda neftga boy va juda dunyoda sanoqli neft sifatiga ega bo'lgan davlat bo'lganligi uchun nihoyatda ahamiyatli. Ya'ni bu borada Yevropa davlat kengashlari bilan yoki Yevropadagi ma'lum bir kuchlar bilan kelisha olmayotganligini ifodasining aniq namunasida ko'rishimiz mumkin. Fazlaki bundan Ozarbayjonga zarar yok mu? Yani mana şu pasiyeni tark etişiden zarar yok mu? Nafaqat Ozarbayjon uchun, boshqa davlatlar uchun ham zarari bo'lishi mumkin. Ya'ni O'rta Osiyo uchun ham zarari bo'lishi mumkin buning. Turkiya uchun ham zarari bo'lishi mumkin. Lekin bu zararlarni men zarar ko'raman deb shu paytgacha tajriba bor dedik-ku, nima Ozarbayjonda zarar ko'raman deb juda ko'p vaqt yo'qotyapti. Lekin ma'lum zararlar hisobiga Yevropa o'sha kengash bilan yoki o'sha ma'lum maqsadda gaplashilgan yoki ma'lum maqsadda qo'yilgan munosabatlarda Ozarbayjon o'zining manfaatlari uchun xizmat qilmayotgan narsalardan ma'lum darajada chekinishga harakat qilayotganga o'xshaydi. Tabiiy buning zarari albatta bor. Bu iqtisodiy zarar bor. Bir tarafda ma'naviy zarar bor. Ozarbayjon masalan Turkiy davlatlar ichida eng ko'p Yevropaga talpingan yoki Amerika bilan eng yaxshi munosabatga ega bo'lgan davlat. Ya'ni buni nazardan qochirmasligimiz kerak. Lekin Ozarbayjon ham o'zining shartlarini qo'ya olayotganligi eng ahamiyatlisi. Bu borada mamlakatda demakki yakdil bir fikr bor. Va o'zini himoyaga olish bor. Chunki buni boshqa jabhasi ham, ya'ni Eron muammosi bor bu borada. Shuning uchun balkim bu masalalar ichki eshiklar orasida yoki yopiq eshiklar orasida gaplashilgan va Yevropa bilan qandaydir biz bilmagan yoki bizga hali xabar chiqmagan, ochiq matbuotga chiqmagan savollar bor u yerda. Buni ham nazardan qochirmasligimiz kerak. Biz, albatta bu sekin-sekin chiqadi. Nima uchun bunday qarorga kelinganligi. Rahmat Fazlın aka. So'nggi savol, chunki bugun o'zi biroz qisqaroq ko'rsatuv deganmiz. So'nggi savol, Yomon. qachon umuman g'arb kollektiv g'arb bemalol shunday deyish mumkin, kollektiv g'arbning Ozarbayjonga munosabati o'zgaradi sizningcha? O'zgardi deyapsizmi yoki o'zgaradi deyapsizmi? Qachon o'zgaradi, ya'ni ijobiy tomonga? Endi o'zi aslida bu bilan biz bunga juda ham muhtojmiz degan ma'noda emas, ya'ni Turkiy davlatlar bunga juda ham muhtoj degan ma'noda emas, o'zi umuman, chunki endi baribir globalizm bir mana shu yer sharida yashar ekanmiz, barcha davlatlar bilan normal munosabatlar bo'lish kerak. Lekin biz ko'ryapmizki, shu so'nggi vaqtlarda aynan mana shu Tog'li Qorabog'ni Ozarbayjon qaytargandan keyin ikkiyuzlamachiliklar juda ham ko'payib ketdi G'arbda.
Ozarbayjon yomon ko'rishlar, senlar unday qilyapsan, bunday qilyapsan, lekin boya juda bir ajoyib gapni aytdingiz, biz buni sarlavhaga ham olib chiqmoqchimiz. Ozarbayjon ortida turkiy davlatlar turibdi. Bu juda ham muhim. Bu juda ham muhim, Fazil aka. Demak, endi o'zi umuman baribir munosabatlar yaxshi bo'lishi kerak, munosabatlar normal bo'lishi kerak, chunki Ozarbayjon deylik, baribir o'sha mana Yevropa, Osiyo o'rtasidagi bir davlat hisoblanadi. Umuman kollektiv g'arbda Ozarbayjonga nisbatan munosabat qachon yaxshilanishi mumkin? Mana shu savol. Ozarbayjonga nisbatan yaxshilanishi mumkin degan Yevropa agar nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, buni har doim tan olishimiz kerak. Qayrilxo'ja, ya'ni Ozarbayjon borasida ham, turkiy davlatlar borasida ham, o'sha atrofdagi davlatlar borasida ham Yevropada haqiqatan ham ikki xil standart bor, mavjud. Buni Amerika siyosatida ham ko'rish mumkin, Yevropa siyosatida ham ko'rish mumkin. Lekin u yerda ham aqlsiz odamlar yo'q degani emas, ya'ni u yerda ham aqlli odamlar bor. Ya'ni Yevropa agar bunday nuqtai nazar bilan ketadigan bo'lsa, juda ham Yevropaning keyingi kelajagi yoki taqdiriga yoki ayni paytdagi muvozanatiga ta'sir qilishini juda ham yaxshi bilishadi. Shuning uchun ham Yevropa juda katta tortishuvlar bor bu borada. Lekin lobbichilik har doim ishlaydi. Ozarbayjon nihoyatda muhim nuqta, yuqorida aytib o'tdik. Ya'ni Ozarbayjon siz kichkina, ya'ni biz aytaylik, balki kichkinagina joy deb qarashimiz kerak emas. Ozarbayjon o'zi kichkina, lekin geopolitik tarafdan dunyoni ikkiga bo'lib turgan joy. U eng katta darvoza. Ya'ni geopolitik tarafdan aytadigan bo'lsak, Ozarbayjon Osiyo va Yevropaning taqdirini hal qiladigan nuqta. Ya'ni bizni o'sha geopolitik eshigimiz Ozarbayjondan boshlanadi. Bu yerdagi o'sha geopolitika bo'yicha mutaxassislarning fikricha o'sha Farg'onaning eshigi Diyorbakirdan boshlanadi dedi. Chunki geopolitik tarafda shunday juda ham mayda detallarga detallashtirib agar bularni muvozanatlashtiradigan bo'lsak, Diyorbakir Farg'onaning eshigi, Farg'ona esa Turkiyaning eshigi. Farg'ona qayerda? Diyorbakir qayerda? Ha, Diyorbakir qayerda? Ya'ni bu yerda geopolitik nuqtai nazar shunday. Ya'ni tahlillardan kelib chiqqan holda agar Farg'onada nimadir o'sha vodiy tarafda nimadir buzilishlar yoki buzilishlar demaydi, qandaydir bir harakatlar boshlanadigan bo'lsa, bu Diyorbakirgacha ta'sir qiladi degani, ya'ni yoki Diyorbakirdagi qandaydir bir favqulodda bir hodisalar bo'ladigan bo'lsa yoki ijobiy nimadir bo'ladigan bo'lsa ham albatta bu O'rta Osiyochaga ta'sir qiladi degan, ya'ni majoziy ma'noda shunday geopolitik qarashlar bor. Bu albatta majoziy ma'noda, lekin bu real geopolitik ilmiy maqolalarda yoki ilmiy tendensiyalar bilan qaraydigan bo'lsak, haqiqatan ham shunday. Ozarbayjonning esa ahamiyati xuddi shu yerda. Nima uchun Ozarbayjonga katta kuchlar tarafdan nihoyatda kuchli bosim bo'lmadi shu paytgacha? Balkim Rossiya masalan bemalol bosim o'tkazishi mumkin edi. Rossiya bosim o'tkazishdan har doim chekinadi Ozarbayjon uchun. Yevropa ham Ozarbayjonga bosim o'tkazishdan chekinadi. Xitoy ham Ozarbayjonga bosim o'tkazishdan chekinadi. Xuddi shu navbatda Eronga ham xuddi shunday. Tabiiy, Eron masalasi bu yerda alohida mavzu. Lekin Ozarbayjondagi ideologik qarash bilan Erondagi ideologik qarash nihoyatda farqli. Ozarbayjon esa bu tarafda yutuqli tarafda, ya'ni kommunistik rejimni ko'rgan, bir holda keyin mustaqillik nimasini ko'rdi, yashab kelyapti va keyingi o'zini yo'lini topish maqsadida harakat qilayotgan davlat va rivojlanishga harakat qilayotgan davlat va eng muhim bo'lgan tarafi bu qarama qarshiliklar nuqtasi bo'lgan joy. Isroil va Turkiya o'rtasida doim muammolar bor, munozaralar bor, bahslar bor, lekin Ozarbayjon bilan Isroil o'rtasidagi munosabatlar nihoyatda yaxshi. Albatta bu boshqa mavzu, lekin buni aytib o'tish kerak, ya'ni Ozarbayjonga bosim qilish oson emas. Ozarbayjon bu kayfiyatni allaqachon sezgan, biladi. 90-chi yillardan beri shu mavzu bor. Qorabog' masalasi esa ikki xil standart nima uchun edi? Ya'ni buni juda ham xulosaviy shaklda aytadigan bo'lsak, Ozarbayjonni qo'lda ushlab turish Qorabog' orqali. Asosiy masala shu ikki xil standart degani mana shu. Ozarbayjon o'zini hozir o'zining tuproq butunligini qabul qilgandan keyin Ozarbayjonni ko'ryapsizmi, o'zi mustaqil qarorlar bera oladi. Bu paytgacha bunday mustaqil qarorlarni olishi nihoyatda qiyin edi. Tog'li Qorabog' ishonish mumkin emas. G'arb qo'lidagi dastak edi Ozarbayjonga ta'sir ko'rsatuvchi. Aynan. Shuning uchun ham bu yerda ikki xil standartlikni, xuddi mana shu nuqtada ikki xil standartlikka nuqtai nazar bilan qarash kerak.
Yani muammo shu yerda edi. Yani hal qilinishi mumkin edi. O'sha 90-yil yillarda bu masala hal qilinishi mumkin edi. Lekin o'sha siyosiy ayyorlik, Yevropadagi siyosiy ayyorlik ushlab turgan edi bu narsa. Tushunarli. Asosiy nuqta mana shu. Fazlin aka, sizga kattakon rahmat. Demak, ertaga Sizlarga ham rejalashtirgan rahmat. ko'rsatuvlarimiz bor. Bu haqda alohida yana suhbat qilamiz. Rahmat Fazlin aka. Rahmat, sağ bo'ling. Sizlarga ham katta rahmat. Omad. Hurmatli yurtdoshlar, demak, Ozarbayjonning PASE yig'ilishini tark etish haqida bizni doimiy ekspertimiz Fazliddin Madiyev o'z munosabatlarini bildirib o'tdilar. Salomat bo'linglar.